Нормальный turib, qorinni kirgizib, o'z so'tay. So'tay. Нормальный tur, o'zingdan ketmasdan. Nima uryapsan birov bolasini? E, san вообще aralashma, tushundingmi? San ham olasan, navbating kelsa bor, aralashma. Bor, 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 yo'qol. Tirishma menga, нормальный tur, tushundingmi? Kechirasiz, ha, kechirasiz. Tinchlikmi? Nima yosh bolalar uryapsiz? Men bolalarni tarbiyalayapman, tushunarlimi? Ma, qochib tur. Nima deyapsan? Nima deyapsan? Tinchlikmi? Man aka. Man hech narsa qilmadim, aka. Ma, qara, san dadangni ham taniyman, aka ukalaringni ham taniyman, tanidingmi mani? Qisib yurgan o'zingdan kichkinalar urib tashlamasdan. E, man dadang bilan biz bilasanmi qanaqa o'rtoq bo'lganmiz? Oxirgi uyingga borganlarimizni eslaysanmi? Besh barmoq qilib bergan edim, bifshtekslar yeganding, to'g'rimi? Mana oxirgi borganimda nima bo'ldi? To'rt yeding, to'g'rimi? Qisib yurgin. Xo'p, ma. Nimaga bu? Ramkangdan chiqib ketmaysan-da. Bor. Bolani o'rtoqlaringni ham olib ket, yosh bolalar. Bor ikkala. E, oqibatingni ko'rasan, iflosdi. Xo'p, oqibat qilmaymiz san. Bo'p, pishdi.